Bugungi kunda Qozog'istonda 620 mingdan ortiq etnik o'zbeklar istiqomat qiladi. Ular o'z tilida ta'lim olish, milliy urf-odat va an'analarini asrab-avaylash imkoniyatiga ega. Shuningdek, O'zbekistondagi etnik qozoqlar soni bugungi kunda 800 ming kishidan oshadi. Ular uchun ham barcha shart-sharoitlar yaratilgan. To'g'risini aytish kerak, keyingi 5 yilda birodar xalqlarimiz o'rtasidagi do'stlik, yaxshi qo'shnichilik va strategik sheriklik munosabatlari sezilarli darajada o'sdi. O'zaro tovar ayirboshlash hajmi bu yil 4 milliard dollarga yetishi kutilmoqda. Davlatimiz rahbarining e'tirof etishicha, bu ko'rsatkichni 10 milliard dollarga yetkazish imkoniyati bor. Umuman olganda, mamlakatlarimiz o'rtasidagi hamkorlik aloqalari bugun rivojlanishning yangi bosqichida turibdi. Gap shundaki, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Qozog'iston Respublikasi prezidenti Qasim Jomart To'qayevning taklifiga binoan 5-6 dekabr kunlari davlat tashrifi bilan Qozog'istonda bo'ladi. O'zbekiston Qozog'iston Markaziy Osiyoning ikki yetakchi mamlakati aloqalarini bugun yangicha formatda yo'lga qo'ygan. Xalqlarimiz irodasi ham shu, yaqin bo'lish. Ko'p asrlik ma'naviy ildizlar negizida zamonaviy taraqqiyotning mustahkam inshooti birgalikda barpo etilmoqda. Ikki mamlakat ham boy zaxiraga ega, hamkorlik istiqbollariga yangicha qarash, o'sish nuqtalarini aniqlash va mavjud resurslardan birgalikda foydalanish imkonini beradi. Oliy darajadagi uchrashuvlar qo'shma harakatlarning yangi rejalarini belgilab olish uchun yaxshi imkoniyat. Bugungi natijalar ham yomon emas. Yil boshidan o'zaro tovar ayirboshlash hajmi 40% ga oshdi. Yangi qo'shma korxonalar tashkil etilyapti. Hududlararo aloqalar kengaymoqda. Ammo hali ishga solinmagan zaxiralar juda ko'p. Oliy darajadagi mazkur tashrif ko'p kutildi. Unga puxta tayyorgarlik ko'rildi. Ishlab chiqilgan barcha loyiha va dasturlar aniq natijalarga qaratilgan. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev prezident Qasim Jomart To'qayevning taklifiga binoan bugun davlat tashrifi bilan Qozog'iston poytaxti Nur-Sulton shahriga keldi. Nur-Sulton Nazarboyev nomidagi xalqaro aeroportda oliy martabali mehmon sharafiga faxriy qorovul saf tortdi. Davlatimiz rahbarini Qozog'iston Respublikasi prezidenti Qasim Jomart To'qayev kutib oldi. İki mamlakat yetakchilarining qisqa suhbati bo'lib o'tdi. Tashrifning asosiy tadbirlari 6-dekabr kuni Nur-Sulton shahrida bo'lib o'tadi. Oliy darajadagi uchrashuvlarda siyosat, savdo, iqtisodiyot, investitsiya, transport, kommunikatsiya, madaniy, gumanitar va boshqa sohalardagi hamkorlikning ustuvor yo'nalishlari ko'rib chiqiladi. Ikki davlat rahbarlari mintaqaviy hamkorlikni mustahkamlash hamda global miqyosdagi muhim masalalar yuzasidan fikr almashadilar. Mamlakatlarimiz o'rtasidagi ko'p qirrali munosabatlarni rivojlantirishga qaratilgan ikki tomonlama hujjatlar to'plami imzolanishi ham kutilmoqda. Jobir Asqarov, Bobur Nurmatov, Nuriddin Qarshiyev, O'zbekiston 24 telekanali uchun Nur-Sultondan.